necha yillarki nafaqat Olmaliqda, viloyat, hatto respublikada o'zining nufuzli o'rniga ega bo'lib kelayotgan bu ta'lim maskanini uzoq yillar hayoti va faoliyatini shu maktabga baxshida etgan Fazilova Zinaida Fyodorovna nomi bilan bog'lash o'rinlidir. Zero moziyga qaytib ish ko'rmoq xayrli deydilar. Har bir sohaning o'z afsonalari bo'ladi. Zinaida Fyodorovna ham maktab ta'limining afsonasi edi. U butun yoshligini, gul umrini, hayotini bor bo'yi bilan pedagogikaga armog'on etdi. Uning uchun uy ham, oila ham, o'yin kulgiyu quvnoq davralar ham, do'stu yoronlar diydori ham faqat mana shu maktab edi. Maktab uning jonu tani, ruhi, vijdoni borlig'i bo'ldi. Uning bolalari mana shu o'quvchilar edi. Ularning har bir yutug'idan ko'zida yosh bilan quvonadigan, har bir dardini o'zining hasrati deb qabul qiladigan bu ayol maktabning, o'quvchilarning chin ma'nodagi onasi bo'la oldi. Istarasi issiq, hamisha tabassumi o'ziga yarashgan farishta chehra bu ustoz o'z kasbining qahramoni edi. Uning yorqin xotirasi, har bir o'quvchilari, uni bilgan do'stu yaqinlari va olmoliqliklar qalbida to abad yashaydi. Maktabga kirib kelishingiz hamono uning tarovati diqqatingizni tortadi. Shu kuni maktab sahni bo'ylab turli musobaqalar, tanlovlar va kitob yarmarkalari o'tkazilayotgan ekan. Besh tashabbus doirasidagi bahslar avjida. Biz an'anamizni o'zgartirgan holda sinflar bo'ylab sayohat emas, avval sport bahslari, maktab hovlisida o'tkazilayotgan turli tadbirlarni ko'zdan kechirishga qaror qildik. Besh tashabbus olimpiadasiga kiritilgan street workout o'yinlari. Aynan shu olimpiadada respublikada 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan 11A sinf o'quvchisi Zufar Hakimov o'z yoshi bo'yicha mamlakat bahslarida 3-chi o'rin sohibi bo'lgan 10A sinf o'quvchisi Shahriyor Inazarov Olmaliqda 1-chi, viloyatda 2-chi o'rinni egallagan 11B sinf o'quvchisi Ravqat Saniyev, 9B sinf o'quvchisi Vyacheslav Knishlar o'z chiqishlarini namoyish etmoqda. Shuningdek, bu yerga maktabning sobiq o'quvchilari ham tez-tez tashrif buyurib, maktab musobaqalarida ishtirok etib keladi. Maktabda stol tennis ham rivojlangan. Shu bois 2023 yilning mart oyida katta tennis bo'yicha bo'lib o'tgan xalqaro Osiyo musobaqasida 11V sinf o'quvchisi Aziz Matatov yuqori o'rinni qo'lga kiritib, g'oliblik shohsupasiga ko'tarildi. Последние были международные игры до 18 лет юниорские. Принимал участие в парном разряде, играли против многих соперников из других стран, из России, из Казахстана, с Китая. В финале играли с нашими теннисистами из Узбекистана. Выиграли их в финале, заняли первое место. Это было одно из последних моих больших достижений. Ushbu ta'lim dargohida mohir voleybolchi o'quvchilar ham talaygina. Shu bois voleybol bo'yicha shahar, viloyat va respublika musobaqalarida 5-chi maktab o'quvchilarining doim qo'li baland keladi. Maktabdagi sport hayoti va to'garaklar faoliyati haqida oliy toifali jismoniy tarbiya o'qituvchisi Adham Ergashev shunday deydi. 5-chi maktabda hozirgacha 9-ta to'garak ishlaydi. Ulardan basketbol, voleybol, гандбол, мини-футбол, настольный теннис, шашки, шахмат. Янги спортлар турдан икта тур кошилган. Масалан, стрит воркаут, ки мас рейсинг и арм рейсинг. Мас рейсингди ровожлантириб, мана яқинда бўлган Азия, ўзимиз Олмалиқда бўлган Азияда бизда мас рейсинг бўйича икта киши шуғланди. Юлдашев Айбек Славович, ман мас рейсинг бўйича. Ундан кейин стрит воркаут кириб келди. Стрит воркаут бу кўча спорти бўлиб, биз кўчадаги болаларни ҳаммасини бўтга йиғиб, ҳар битта мактабда нечта келган бўлса, ҳаммаси шуғланади. Бутта биз шуғландирамиз.
Respublikada uchastik qildik, 4-chi o'rinni oldik. Prezidentimiz qarori bo'yicha Beshtosh obusga kiradi bu sportlar. Sportga bizani maktabda juda katta ahamiyat beradi direktorimiz Husan Abdurakhimovich. И biz ham shu qarorlarni bajarishga harakat qilamiz. Qonarlisi maktabning yana bir oliy toifali jismoniy tarbiya o'qituvchisi Shohista Sodiqovaning Osiyo chempioni bo'lganidir. U shu maktabda mass wrestling to'garagini ochdi. Bolalarni sportning bu yangi turi bilan oshno etdi. Pirovardida nafaqat o'zi, balki uning sportsevar o'quvchilari ham 2022-yilda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida faol ishtirok etib, yuqori o'rinlarni qo'lga kiritdi. Osiyo chempionatida 10-chi sinf o'quvchisi Daniel Riziyatkin, 7-chi B sinf o'quvchisi Anna Yanchenkolar 2-chi o'rin, 7-chi B sinf o'quvchisi Arina Xaybulatova, 8-chi V sinf o'quvchisi Arina Nikitina va 9-chi B sinf o'quvchisi Ksyusha Vladimirovalar 3-chi o'rin sohiblari bo'lishdi. Bu muvaffaqiyatlarda ularning murabbiy ustozi, Osiyo chempioni Shohista Sodiqovaning xizmatlari beqiyos. Badmintonga qiziquvchi o'quvchilar ham o'ziga xos natijani qo'lga kiritib kelmoqda. Joriy yilning mart oyida bo'lib o'tgan Umid nihollari bahslarida maktab badmintonchilari 1-chi o'rinni qo'lga kiritdilar. Maktab voleybol to'garagi a'zolari doim sport zalida. Sportning bu turiga qiziquvchilar Umid nihollari 5 tashabbus olimpiadalarida muntazam ravishda g'oliblik shohsupasiga ko'tarilib kelishmoqda. Xususan 2023-yilda bo'lib o'tgan o'quvchilar aro sport bahslarida maktabning yosh voleybolchilari Olmaliq shahrida ham, viloyatda ham 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Muxtasar aytganda, maktab o'quvchilari sportsevar bolalardir. Shu bois ham ularning bo'sh vaqti yo'q. Shu bois ham ularning ko'ksini mana bunday medallar shodasi bezagan. Sport zaldan chiqib, u bilan yonma-yon binoda joylashgan musiqa va raqs to'garagi xonasiga kiramiz. Bu yerda Shuhrat medali sohibasi, mahoratli raqs ustasi Yuliya Kaldakova iqtidorli bolalarga raqs mahoratidan saboq berayotgan edi. Bir qator xalqaro tanlovlar g'olibi va sovrindori bo'lgan Metallurg madaniyat saroyi Edelweiss raqs jamoasining asosiy ishtirokchilari ham aynan mana shu maktab o'quvchilaridir. Prezidentimiz tomonidan maktablarda sayyor kutubxonalar tashkil etish tashabbusi qo'llab-quvvatlangan edi. Pedagoglar bu kabi tabiat bag'ridagi kutubxonalar bolalarning kitob mutolasini yanada yaxshilashini ta'kidlashdi. Ana shu tashabbus 5-chi maktabda ham quloch yozgan. Haftada 3 martagacha sayyor kutubxonalar tashkillashtirilishini, maktab fondida 2500 dan ziyod badiiy adabiyotlar borligini ta'kidlar ekan, kutubxonachi Shahrinisa Qo'shboyeva kitobxonlik bo'yicha turli tadbirlar ham o'tkazilishini aytib o'tdi. Mana bu bolalar esa ochiq havoda, tabiat qo'ynida rasm chizishmoqda. Tasviriy san'at bilan hamroh bo'layotgan bu o'quvchilarning rang tasvirida ona tabiatga, vatanga bo'lgan muhabbat aks etganiga guvoh bo'lasiz. 5-chi maktab ma'muriyati xalq ta'limi bo'limi va shahar hokimligi bilan hamkorlikda maktabda tez-tez kitob yarmarkasi tashkil etadi. O'quvchilar esa eng yangi o'zbek va jahon adabiyoti durdonalaridan bahramand bo'ladilar. Start. Ochiq havoda maktabning yosh chegarachi jamoasi harbiy o'quv mashqlarini bajarmoqda. Zaxiradagi mayor Muhiddin Ergashev yoshlarga safda yurish, qurol qismlarini tezkorlikda yechish va qayta o'rnatish, merganlik kabi harbiylik mahoratidan saboq berib kelmoqda. Sizlarga salom.
Biz sinfxonalarga kiramiz. 1-B sinf. 43 yillik pedagogik tajribaga ega bo'lgan Fatima Haydarovaning dars o'tish mahoratini kuzata turib, bu sinfxonadagi mana bu mo'jazgina davlat bayrog'i e'tiborimizni jalb etadi. Bu sinfda ham bolalar sevimli partasi uzra o'rnatilgan vatan bayrog'ini sevib, ardoqlab sinfdan sinfga o'tadilar va bolalikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabi bo'lganidek, bolalik qalbiga singib ketgan vatan bayrog'iga bo'lgan muhabbat bu o'g'il-qizlarni chin ma'noda vatanparvar, elparvar qilib kamolga yetishida omil bo'ladi. 4-A sinf. O'ziga xos mahorat maktabiga ega bo'lgan tajribali ustoz Rizida Hamitova eng avvalo darsni bolalarning kayfiyatini ko'tarishdan boshlaydi. Приложили к себе, какие мы веселые смайлики сегодня. А у кого-то плохое настроение. У кого плохое? Не знаю. У тебя его плохое настроение? Rusiy zabon bolalarga mo'ljallangan ushbu maktabda o'zbek til darslari jiddiy o'tiladi. Chunki maktab o'quvchilarining o'zida o'zbek tilini o'rganishga bo'lgan qiziqish juda katta. Shu maktabda 30 yildan buyon faoliyat yuritib kelayotgan oliy toifali pedagog, xalq ta'limi a'lochisi Muqaddam Yildoshova o'quvchilarga o'zbek tilini o'rgatishda ularni kichik guruhlarga bo'lgan holda mashg'ulotlarni olib boradi. 2019-yilda o'zbek tiliga davlat tili maqomining berilganligini 30 yilligi munosabati bilan muhtaram prezidentimiz tomonidan rusiy zabon o'quvchilarga, rus maktablariga, qardosh tillarda ta'lim olib borilayotgan maktablarda o'zbek tiliga e'tibor kuchaytirildi. Shu paytgacha biz o'zbek tilini haftasiga 2 soatni o'qitib kelardik. Hozir endi 3 soat, ya'ni 1 soatga ko'paytirildi. Bu degani o'quvchilarimizga yana ham o'zbek tilini chuqurroq o'rganish, hayotiy vaziyatlarda to'g'ri qo'llay olish, o'zimizni, milliy urf-odatlarimizni, milliyligimizni singdirib borish uchun 1 soat qo'shib berildi. Bu 1 soatimizda biz adabiy o'qish, ya'ni o'zbek adabiyoti namoyandalari hayotlari, ularning asarlarini o'rganib kelmoqdamiz. Mana shu ishlagan faoliyatimda men juda ham ko'plab shogirdlar yetkazib chiqardim. Har yilga bo'ladigan Respublika fan olimpiadasida o'quvchilarim faxrli 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarni olib kelishmoqda. Umuman olganimizda bizning maktabimizda o'zbek tili faniga e'tibor juda ham katta. Bizning metod birlashmamizda 6-ta o'zbek tili fan o'qituvchisi faoliyat ko'rsatishadi. Bularning hammasi oliy toifali va 1-chi toifali fan o'qituvchilari. Maktabda tajribali pedagoglar juda ko'p. Ulardan biri tarix fani ustozi Marina Yergesheva, fizika fanidan Oynisa Hamdamova va boshqalar. Maktabda fizika fani doim qiziqarli, amaliy tajribalar asosida o'tkaziladi. Jarayonlarda o'quvchilarning o'zi bevosita ishtirok etishadi. Bu esa ularning fanga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshiradi. Fizika fani kabi kimyo fani ham qiziqarli laboratoriya mashg'ulotlari asosida olib boriladi. Mana bu 7-chi sinflarga dars o'tayotgan bo'lajak yosh pedagog Marvarid Nosirova oliygohdagi darslardan so'ng yoxud bo'sh kunlarda maktabga kelib, kimyo darsini yanada serzav o'tishga harakat qilmoqda. Детство моя мечта была стать учителем. Мои родители тоже отрасли химии, и моя мама тоже учительница химии. Мне этот предмет сама очень нравится, и мне нравится учить детей этому предмету. Это предмет чудес, я считаю, и хочу, чтобы каждый ребенок тоже этот предмет изучала и знала, откуда все чудеса берутся. После учебы я хочу продолжить свою деятельность в этом же школе. Maktabda iqtidorli o'quvchilar talaygina. Bitiruvchilarning 20 ga yaqini xalqaro sertifikat egasi bo'lib, muddatidan oldin talaba bo'lish baxtiga musharraf bo'lganlardan. В прошлом году в сентябре сдавала IELTS и получила балл 7,5. Уже поступила в несколько университетов, в том числе это российский и British Management University, филиал, который находится в Ташкенте, по направлению банковское дело и финансы. В будущем, после окончания, планирую как бы практиковаться и работать в банке. Сдал IELTS в конце прошлого года, получил свой результат 6,5.
И уже начиная с февраля этого года подал документы в более чем 5 вузов. Поступил в 2 из них сейчас, и на данный момент трое университетов находятся на ожидании. Планирую поступать в Вестминстер, уже поступил в него. Планирую обучаться на бизнесмена, управление бизнесом. Закончив университет, я планирую открыть свой бизнес в Ташкенте. Надеюсь, что мои знания помогут в развитии экономики Узбекистана. Maktabda 5 nafar ingliz tili o'qituvchilarining barchasi xalqaro sertifikat egalaridir. Ushbu ta'lim maskanida ingliz tili o'qituvchilarining murabbiyi bo'lib kelayotgan, til o'rgatishda o'z maktabini yaratgan 52 yillik pedagoglik mahoratiga ega Pak Lyudmila Vladimirovna xalq ta'limi alochisi, mehnat faxriysidir. Ma'lumki, mamlakatimizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun xorij tillarini o'rgatish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi bo'lib o'tmoqda. 2022 yilda bo'lib o'tgan ushbu tanlovning shahar va viloyat bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritib, Toshkent viloyati shanini respublikada himoya qilgan 5-chi maktab jamoasi faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan edi. Ana shu o'quvchilarning yutuqlarida Lyudmila Vladimirovna va unga ko'makchi bo'lgan ingliz tili o'qituvchisi Nozima Betullayevaning ham mehnati o'ziga xos. Toshkent viloyati Olmaliq shahridagi 5-chi maktab jamoasining qo'llab-quvvatlaysizlar. Tilaymiz ularga muborak bo'lsin. 300 million so'm va albatta 3-chi o'rin. Bu faqat bu Как вам известно, в прошлом году по инициативе президента Республики Узбекистан Шавката Мирзиёева был организован конкурс на лучшую школу по изучению английского языка. И наша школа в 2021-2022 учебном году заняла первое место по городу Алмалык, после чего была также усилена подготовка к областному туру. В области нам повезло занять общими усилиями также первое место, после чего мы стали готовиться к республиканскому этапу. С каждого денежного приза за выигрыш в городском этапе, в областном и в республиканском выплачивались денежные вознаграждения, которые были разделены между учащимися и учителями, которые готовили данных учеников. После выигрыша в областном этапе учащиеся школ, которые участвовали, им была дана возможность поездки в Великобританию. Наш учитель высшей категории Пак Людмила Владимировна побывала в Великобритании с нашей пятеркой учащихся. Они полны впечатлений, и другие учащиеся также мотивированы, заинтересованы в изучении английского языка. Joriy yilda ham xorij tillarini o'rgatish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovining shahar va viloyat bosqichlari bo'lib o'tdi. Prezident sovrini uchun xorij tillarini o'rgatish bo'yicha eng yaxshi maktab deb shaharda e'tirof etilib, viloyat bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritgan 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi endilikda respublika tanlovida Toshkent viloyati shani uchun bellashadi. Mamlakatning joriy yilgi nufuzli tanloviga o'quvchilarni tayyorlab kelayotgan Lyudmila Pak, Husan Gaynazarov va Farzona Xabasovalarga respublikada viloyatimiz shanini munosib himoya qilishlarida muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Darhaqiqat, shu o'rinda ma'lumot, tanlovlarda mashaqqatli mehnat evaziga olingan bu millionlar o'quvchilar va ularni tayyorlagan o'qituvchilar orasida taqsimlanadi. Shuningdek, shu mablag'lar evaziga maktab holati ham yaxshilanadi. O'tgan yilgi mablag'larga ingliz tili xonalari jihozlandi. Monobloklar, televizor va printerlar xarid etildi. Bizning o'quvchilarimiz mana shu yilgi xorij til eng yaxshi maktabi olimpiadasida muvaffaqiyatli qatnashib, bu yil ham birinchi o'rinni egalladik. Bu mening fikrimcha juda ham katta yutuq deb o'ylayman. Bolalarga keladigan bo'lsak, o'quvchilarimizni imtihon qilib, mana shu maktabda imtihon qilib tayyorlaganmiz va imtihonga ham, mana shu olimpiadaga ham maxsus o'qituvchilar birgalikda tayyorgarlik ko'rdik. Albatta bu jarayonda Lyudmila Vladimirovna ustozimizning xizmatlari juda ham katta. Chunki u kishi bizni hammamiz jamladilar, nafaqat bizni, balki mana bu o'quvchilarni ham birga yig'ib, hammamizga motivatsiya berib, birga ishlab, mana shu yutuqqa erishimizda ularning o'rinlari juda ham katta.
در حقیقت فرزانه خواسوا اقتدارلی انگلیس تل اوختوچیسی او امریکا قوشما شتاتلاری تامونیدان تاسیس ایتیلگان فولبرایت داستوریده غالب بولیب اینان شو داستور اساسیده امریکادا بولیب قایتدی بوتون دنیودا فعالیت یورتایوتگان انگلیس تل اوختوچیلارنی بیر جویگه توپلاب بارچه خراجاتلارنی قوپلاب 2 ایلیک استیپندیا اجرتادیگان بو داستورده اشتراک ایتگان فرزانه خواسوا اوزبکستاندان بورگان جامی 4 نفر اشتراکچینینگ بیری ایدی او واشنگتن و آرکانزا штатларида болди. Кўплаб дўстлар орттирди. 2022-йилда йил ўқитувчиси бўлган бу устоз ўқувчиларга жаҳон тили бўлган инглиз тилини янада мукаммал ўрғатиш устида ишлаб, янгича услубий ёндашувларни амалга оширмоқда. Mahoratli ingliz tili ustozi Lyudmila Pak va uning shogirdi Farzona Xavasovalar vazirlik tomonidan ta'sis etilgan ish haqiga qo'shimcha 50% ustama haq olishadi. Bu esa o'qituvchilarni o'z ustida yanada sobit ishlashga, ilg'or o'qitish uslublarini o'rganishga va yangicha texnologiyalar asosida bor bilim va mahoratini o'quvchilarga berishga undaydi. Валентина Развалаева технология фани устози. У 5-9 синф оқувчи қизларига либослар моделини яратиш, турли тасмалардан гуллар ясаш ва бошқаларни ўрғатиб келаётган бўлса, тажрибали технология фани устози, 50 йиллик педагогик тажриба соҳиби бўлган Александр Ким ўқувчиларга дуратгорлик сирларини, турли ускуна ва жиҳозлардан ишлаш маҳоратини ўрғатмоқда. E'tiborimizni faollar zalidan kelayotgan o'zgacha bir ovoz tortadi. Bu yerda Qizlarjon klubi rahbari Mariya Ivanova maktab teatr to'garagi a'zolari bilan birga Krilovning mashhur Tulki va qarg'a ertagini sahnalashtirayotgan ekan. Tiblyata. Говорит ей муравей: "Так пойди же, поплеши. Так пойди же, поплеши. Поплеши." Maktab ish rejasiga ko'ra, uslubiy birlashmalar aro o'qituvchilar uchun seminar bo'lib o'tmoqda. 6 shlyapa tanqidiy fikrlash nomi ostidagi bu galgi seminar juda sermazmun va qiziqarli fikr mulohazalarga boy bo'ldi. Bu kabi seminarlar o'qituvchilarni mushohadali etib, munozaraga kirishida va yanada teran fikrlashiga omil bo'ladi. Yosh, serg'ayrat, maktabni har jabhada ilg'or qilishga intilib kelayotgan maktab direktori, xalq ta'limi a'lochisi Husan Gaynazarov bilan ham suhbat bo'ldik va undan o'zimizni qiziqtirgan bir qator savollarga javob oldik. O'tgan oyda xalqimiz yangi konstitutsiyaga o'z xohish irodasini bildirdi. Aytingchi, yangilangan konstitutsiyamizda aynan pedagoglar uchun eng yaxshi yangilik, o'zgarish qaysi moddada aks etgan? Xabaringiz bor, yaqindagina mana yangi konstitutsiyamizni ma'qullash bo'yicha 30-aprelda referendum bo'lib o'tdi. Bunda biz barchamiz faol ishtirok etdik va bu konstitutsiya yangi konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishlardan biri bu 52-moddada o'z aks etgan. Unda davlat o'qituvchilarning shon-qadr qimmatini himoya qiladi va ularning ijtimoiy va moddiy farovonligi, kasbiy jihatdan o'sishi to'g'risida hamkorlik qilish ko'rsatib o'tilgan. Maktab ta'limidagi islohotlarni siz o'z maktabingiz misolida nimalarda ko'rasiz? Maktab ta'limi islohotlar ta'lim sohasida amalga oshirilgan ishlarni gapirib o'tadigan bo'lsak, bizning maktabimizda ham katta ishlar olib borilmoqda. Birinchi navbatda maktabimiz o'quvchilari o'z kasbiga taalluqli bo'lmagan vazifalardan to'liq ozod etilib, sifatli ta'lim berishda ko'proq vaqt ajratishga imkon yaratilib berilyapti. Shu munosabatda mana bu yilgi ko'rsatgan o'qituvchilarimiz 49 nafar o'qituvchilar faoliyat olib borayotgan bo'lsa, shulardan 14 nafar oliy toifa, 9 nafar birinchi toifaga ega va 13 nafar ikkinchi toifaga ega bo'lib, jami 73% ni tashkil etmoqda ko'rsatkichimiz. Yutuqlarga erishishimizdan katta sabablardan biri bu jamoamizning inoqligi va ahamiyat bergan bo'lsangiz, jamoamizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan o'qituvchilar tashkil etadi va ular yosh kadrlarga o'z tajribalari bilan almashib, o'rgatib borishadi. Qolaversa, sifatli ta'lim o'sishida ham katta ta'sir ko'rsatadi. Xabaringiz bor, mana yurtboshimiz tomonidan pedagoglar uchun va'da qilingan 1000 dollarlik oylik bor edi. Bu o'qituvchilar uchun katta
imkoniyat yaratib berdi o'zlarining ustidan ishlash uchun va qolaversa mana bugun kunda maktabimizda 2 nafar o'qituvchimiz, pedagog xodimlarimiz Pak Lyudmila Vladimirovna Xabasova, Farzona Shadubayevna shu $1000 ortiq oylik olib kelishmoqda. Mana bular ham ta'limdagi islohotlarning bir bo'lagi. O'qituvchilarimiz bugungi kunda onlayn va offlayn tarzda malakalarini oshirib kelishmoqda. Maktab bitiruvchilarimiz oliy ta'limga kirish ko'rsatkichlarini oxirgi yillarni oladigan bo'lsak, yaxshi natijalarni ko'rsatib kelishmoqda. Viloyatda ham birinchi o'rinni olganmiz va kuchli beshtalikda hozirgi kunda o'z o'rnimizni saqlab kelmoqdamiz. Xudo xolasa bu yil ham yaxshi natijalarni ko'rsatib, o'sha 8 indikator bo'yicha yaxshi natijalarga ko'rsatish bo'yicha o'z kuchimizni safarbar qilganmiz va kuchli jamoamiz bilan bu narsaga erishishga biz yaxshi o'rinlarni olishga harakat qilamiz. Xabaringizdor, o'tgan yili va bu yil ham open budjetda ishtirok etib, o'tgan yili 1 milliard qo'lga kiritgan bo'lsak, bu yil ham yana 500 million yutib, maktab moddiy texnika bazasini boyitib kelmoqdamiz va mana shu open budjetdan yutilgan mablag'lar hisobidan sport zalimiz ta'mirlatildi va mana shu mebellarimiz, o'quv sinfxonalari mebellarimiz yangilandi va kompyuter jihozlari, texnikalar bilan elektron doskalar bilan ta'minlandi. Bu o'z o'rinda o'qituvchilarimiz qiynab kelayotgan bir muammolardan biri edi. Mana hozirgi kunda o'qituvchilarda bu muammo yo'q va maktabimiz to'liq hududi Wi-Fi bilan qamrab olingan. O'qituvchimizda elektron platformalarda ishlash uchun qulay shart-sharoitlar yaratilgan. Bu narsa o'qituvchilarning produktiv ishlashiga olib kelmoqda. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, maktab ta'limidagi islohotlar natijasida yaqin yillarda biz o'zimizning maktabimizni, missiyamizni tuzib olgan bo'lsak va mana shu oldiga qo'yilgan maqsad vazifalarimizni oshirishda yaqin kunlarda xalqaro darajaga maktabimiz obro'sini, nufuzini ko'tarish niyatlarimiz bor va o'quvchilarimizga tilab qolamiz mana shunday ko'proq xalqaro nufuzli o'quv yurtlariga kirishlarini. Buyuk ajdodlarimiz maktabga dunyo imoratlarining ulug'i deya ta'rif beradi. Mana shu ulug' maskanda sharafli kasb egalari bo'lgan ustozlar faoliyat yuritishadi. Shu bois ham hukumatimiz tomonidan mamlakatimizda katta investitsiya sifatida qaralayotgan ta'lim qo'llab-quvvatlanmoqda va sohaga alohida e'tibor qaratilgan. Bosh qomusimiz konstitutsiyada ham o'qituvchining qadr-qimmati ulug'lanadi. Zero millatimizning ulug'vorligi, davlatimiz shanining sharaflanishi ham kelajak avlodning ta'lim tarbiyasi va olayotgan ilmi bilan chambarchas bog'liqdir. Demak, buyuk kelajak maktablar va ustozlar qo'lida.